Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Jahon bozorida maki jo'xori narxi oshib bormoqda. AQShdagi qurg'oqchilik buning asosiy sabablaridan biri. Shuningdek, go'sht, sut va tuxum bahosi ham ko'tarilishi kutilmoqda. Bu mamlakatda maki jo'xori hosilining qariyb 40% etanol ishlab chiqarishga sarflanadi. Bu ham qimmatchilikka yetaklayapti. Amerikaning yuragida joylashgan Ayova shtatida makka jo'xori ishlab chiqarish sur'ati keskin oshgan. Iqtisodiyot o'sib, Galva kabi shaharchalarda yangi uylar qurilmoqda. Mahalliy maktabda 400 kishilik san'at markazi ishga tushdi. Alan Bennett kabi dehqonlar yangi texnologiya sotib olyapti. Mahalliy iqtisodiyotning qon tomiri makka jo'xori va soya dalalari. Quvat okrugida yetishtirilgan hosildan etanol ishlab chiqariladi. Yaqin atrofda 3 ta etanol zavodi bor. Makka jo'xori talabgorlari orasida raqobat katta. Ilgari bunday emas edi. 2005-yilda benzin tarkibiga etanol kabi muqobil yonilg'i turlarini qo'shish haqida qonun qabul qilingan edi. Maqsad mahalliy ishlab chiqarishni rivojlantirish, dedi okrug mulozimi Delaine Johnson. Yonilg'i o'zimizda ishlab chiqarilsa, yaqin sharqqa tobe bo'lib qolmaymiz. Shuning uchun katta sarmoya qilyapmiz. Hukumat talab oshgani sari mahalliy etanoldan foydalanish hajmi ham ko'paydi. Hozir makka jo'xori hosilining kamida 3dan 1 qismi etanol ishlab chiqarishga sarflanmoqda. Shu bois 2005-yildan beri makka jo'xori narxi 3 barobarga oshdi, deydi iqtisodchilar. Bill Tentinger Ayovaning Lamar shaharchasida makka jo'xori yetishtiradi. Hosilning bir qismi uning cho'chqalari uchun ozuqa, ammo etanol hayvonlarning yemishini tortib olyapti, deydi u. It's been overdone. Etanol va hayvonlar bir-biri bilan makka jo'xori talashyapti. Bu hayvonlarga qimmatga tushyapti. Bu yilgi qurg'oqchilik hosilni kamaytirgani bois qoramol, cho'chqa va parrandalar uchun ozuqa topish yanada qiyinlashdi. Makka jo'xori narxi rekord darajada oshdi. Go'sht va sut sanoati katta zararga, hatto kasodga uchrayapti. Shuning uchun fermerlar Kongressdan etanol haqidagi qonunni bekor qilishni so'ramoqda. Bu qonun bekor qilinmasa va etanol ishlab chiqarish davom etsa, dehqonlar umuman oziq-ovqat ishlab chiqara olmay qoladi. Tentingerning aytishicha, oziq-ovqat narxi oshib, zaif iqtisodiyot davrida yana iste'molchilarga qiyin bo'ladi. Ammo Alan Bennett nazarida qonunning bekor qilinishi uning shahriga jiddiy zarba bo'ladi. It could bankrupt the ethanol plant. Etanol zavodi bankrot bo'lishi mumkin. Bu katta narsa. Yonilg'iga bo'lgan talabning 10%ini etanol qoplayapti. Etanol Amerikaga kerak. Tentinger uning fikrlariga qo'shiladi, ammo bu yilgi qurg'oqchilik hamma narsani o'zgartirib yubordi. Oziq-ovqat yoki yonilg'idan birini tanlash haqidagi bahslarga qo'shilgan emasdim, ammo bu e'tirozlarda jon borga o'xshaydi. AQShning etanoldan voz kechishi qiyin. Shunday ekan, bu mavzudagi munozara hali davom etadi. Steve Baragona, Behzod Muhammadiy, Amerika ovozi televideniyasi uchun. Dunyo bo'ylab bizni Parabolik antenna orqali tomosha qilishadi. Ko'rsatuvlarimiz har kuni Aziz.uz tizimi C-to'lqini 340 kanalda. Efir vaqti va boshqa texnik ma'lumotlarni saytimizdan topasiz. Kundalik radio dasturlarimizni ham sun'iy yo'ldosh orqali tinglash mumkin. Hot 1 sistemasida har kuni kechki 10:00 da. Yamal 201 tizimida jonli ravishda, ya'ni kechki 8:00 da. Qirg'iziston janubida bu dasturimizni Keremet telekanali orqali har dushanba kech soat 6:30 da tomosha qiling. Bishkekda bizni Almaz FM da tinglang. Har kuni kech 11:00 da. Afg'onistonda esa Samangonda Shaharvand FM 8708 to'lqinlaridamiz. Jonli tarzda har kuni kech 7:30 da. uzmobil.com esa sizni biz bilan uyali telefoningiz orqali bog'laydi. U yerda ham radio va video reportajlar bilan tanishasiz. Dasturimiz esa davom etadi.